Tinkalarni quritdi ixtilofu nizolar. Tinkalarni quritdi ixtilofu nizolar. Nizoni yo'q qilishga yig'ildi rahnamolar. Hamma bitta fikrga yakdil ovoz berishdi. Ixtilofu nizoni yo'q qilishga kelishdi. Faqat bitta ish qoldi. Navbat keldi shu ishga. Ixtilofu nizoni qanday yo'q qilishga. Birov u, birov bu der. Avjga chiqdi tortishuv. Kelishmaslik fikrida yakun topdi kelishuv. Kelishmaslik fikrida yakun topdi kelishuv. Ha, kelishmaslik fikrida yakun topdi kelishuv. Nega hayron bo'lasiz? Ular ham emas ahmoq, faqat har kim o'zgadan o'zini ko'rar yaxshiroq. Mashallah.